O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2017 yil 15-dekabr kuni PQ5286 sonli eksportni rag'batlantirish va mahalliy tovarlarning tashqi bozorlarda raqobatbardoshligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni imzolandi. Farmonda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yoki O'zbekiston Respublikasi hukumatining qarorlari asosida eksport qilinadigan mahsulot va mahsulotlarning ro'yxati, shuningdek O'zbekistonga olib kirish import taqiqlangan mahsulotlar ro'yxati tasdiqlandi. Bundan tashqari tovarlarning barcha turlari uchun eksport bojxona to'lovlari va tovarlarni eksport qilishni litsenziyalash bekor qilindi. O'z mahsulotlarini eksport qiluvchi korxonalar chet elda savdo uylari ochishga ruxsat berilganlarga va chet el bozorlarida marketing tadqiqotlar o'tkazuvchilar va o'z mahsulotlarini reklama qiluvchilar uchun bu amal qiladi.